chaqirdingizmi? Bugungi majlisga novchani ham chaqiring. Novcha kim? Shu idorada 6 yildan beri ishlab, novchani kimligini bilmaysizmi? Yo'q. Novcha o'zimizning san'atkor Sardor Mamadaliyev. Ey, Sardor Rahimxon. Yana kimni chaqiray? Bo'sh, tirjaygandim. Asterix va Obelix ni, Shrek ni, Qiltiriq ni, Timo va Pumba ni. Ha, Gulli ko'ylak ni, Burunboy ni, Bo'rin. Shularni hammasini menga tez chaqirib keling. Kechirasiz, o'rtoq direktor, aytganlaringizni hech qaysi birini tanimadim. He, omon bo'ling, omon bo'ling. O'tiring. Qog'oz qalam oling. Yozib olasiz. Xo'sh, Qiltiriq. Kino rejissor. Ozg'ingina. Juvlon Shodbor. Tirjaygan. Mana bunday tabassumda. Alisher Fayz. Ali, nima edi? Haligi. Nima edi? Ha, o'sha. O'sha. Ha. Asterix va Obelix. Shukrullo Isroilov bilan Valijon Shamshiyev. Ha, Burunboyni bilsangiz kerak. Yo'q. Lichniy hofizim. Bahriddin Zuhriddinov. Bahriddin Zuhriddinov? Bo'sh. Gulchechak. Gulli ko'ylak. Gulli galstuk. Gulli shim. Gulli oyoq kiyim. Gullik paypoq. Jahongir Fozilxonov. Ha. Bo'rivoy. Qo'shiqlarida o'llab aytadigan Sardor Mamadaliyev. Tushundingizmi? Shularni tez chaqirib keling. Xo'p, bo'ladi, hozir. Ha. Mana shu ro'yxatni stolingiz oynasining tagiga yopishtirib qo'ying. Keyin adashmaydigan bo'lasiz. Xo'p. O'zi nima gap? Boydan beri telefon jiringlayverib, jiringlayverib asabim ham yedi-ku? Yo'q, olyapman, javob beryapman. Haligi sarimsoq piyozni chaqiring deb turib olishgan. Bizning idoramizda sarimsoq piyoz yo'q desam ham chaqiring deyishyapti. Ana jiringlayapti. Alo? Yana sarimsoq piyozni so'rashyapti. Alo? Ha, men? Sarimsoq piyozman? O'zing kimsan? Ey! Shaftoli qoqi, o'zingmisan? Ha, ishxonamizdagi. Hali, tasqara bor-ku. Lampashcha. Ha, o'zi? Hop, hop do'stim. Hop. Boyitdan beri bezdirayib nima qilib turibsiz? Boring, ro'yxatdagi odamlarni chaqiring. Sarimsoq piyoz.